Hammaga xayrli tong. Bugun 6-fevral. Ushbu shahar sharpalar shahriga o'xshab qoldi. Odamlar hamma yoqqa tumtaraqqa qochishgan, berkinishgan. Ahvol juda yomon. Odamlar yurgan yo'llarda yiqilib tushyapti. Bu yerdan tezroq ketish kerak. O'sha kunni sabrsizlik bilan kutyapman. Bu juda ayanchli holat. Ushbu shaharda 11 million odam istiqomat qiladi. Hozirda esa bu shahar butunlay yopib qo'yilgan. Mana uyda o'tiribman. Uydan turib reportaj tayyorlayapman. Hubey mazkur virus o'chog'i hisoblanadi. Hubey provinsiyasidan qaytganimdan so'ng ushbu mudhish xabarni eshitdim. Shaharda karantin e'lon qilingandi. O'sha payt 2000 dan ortiq kishi vafot etgan, 10 000 dan ortiq kishi esa mazkur virusni yuqtirib olgan. Odamlar orasida yuzaga kelgan vahimani bosish va uni boshqarish oson bo'lmayapti. Uxan rasmiylari mazkur virus haqida xabarni ochiq-oydin e'lon qilishni xohlashmadi. Bu haqda so'z ochmoqchi bo'lgan shifokorlarga esa tillarini tiyib yurishni buyurishgan. Olimlar ham ayni paytda vaksina ishlab chiqish borasida musobaqalashayotgan edi. Bilasizmi, hozircha ushbu virus tufayli nechta odam zararlanishi va ulardan qanchasi vafot etishi mumkinligini ochig'i bilmaymiz. Bugun sizga qanday qilib koronavirus infeksiyasi dunyo hamjamiyatini larzaga solganini aytib beramiz. Bu g'ayritabiiydek tuyulyapti. Odamlarning uylariga politsiya bostirib kelib, ularni roziligisiz tekshiruv qilishdi. Virus aniqlangach esa ularni majburlab uylardan shifoxonalarga olib chiqib ketishdi. Koronavirus. Uxan markaziy Xitoydagi g'oyatda jozibador va shovqin-suronga to'la shahar hisoblanadi. U Yangtze daryosi qirg'oqlarida joylashgan. Juda ulkan shahar. Uxan Xitoydagi ikkinchi raqamdagi universitetlarga vatan ham hisoblanadi. Dunyo bo'ylab odamlar o'qish uchun Uxanga kelishadi. Geografik joylashuvi xuddi iqtisodiy jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, mamlakatni markazida joylashgan. Chunki barcha poyezdlar hamda samolyotlar u yerdan o'tadi. Kasallik tarqalishi esa shu yerdan boshlangan. Agar boshlanishi uchun eng yomon joy deb tanlasangiz, unda adashmagan bo'lasiz. Dekabr oyining boshida Uxandagi odamlar sirli virus bilan kasallikka chalana boshlashgan. Uxanda birinchi infeksiyaga chalinganlar 1-dekabrda paydo bo'lgan. Yangi yuqumli kasallik paydo bo'lganda uni ro'yxatga olish uchun ozgina vaqt ketgan. Undan so'ng esa u haqida xabar berishgan. Shunday qilib, pnevmoniya bilan kasallangan odamlar bor deb xabar berishgan. Mahalliy shifokorlar virus shahardagi dengiz mahsulotlari bozorida paydo bo'lgan deb taxmin qilishmoqda. Virus ko'rshapalaklardan paydo bo'lgan deb o'ylayapmiz, chunki genetik ma'lumotlar shundan darak beryapti. Biroq ko'rshapalaklar galasi vositachi xolos. Bu vaziyatda ular sut emizuvchi pangolinlarni jalb qilishni o'ylashgan va bu vositachi jonivorlar bozorlarda bo'lgan. Oshqozon ichak traktiga o'xshab, aynan shu narsalarni yeyishdan paydo bo'lgan deb o'ylamaymiz. Biroq ularga yoki ularni ifloslangan go'shtiga ko'proq qo'l bilan tegishgan bo'lishlari mumkin. Bozorning qayerlardadir ilk insonlar guruhiga kasallikni yuqtirgan hayvon manbasi borligiga ham ishonamiz. Dekabr oyi oxirida kasalliklar soni ortib boradi. Uxandagi shifokorlar esa shaxsiy chat guruhlarda ma'lumotlarni ulashishni boshlashadi. Biz koronavirus haqida bilishimizdan oldin odamlar bu haqda ovoza qilishga urinishardi. Virus haqida eshitganlar esa to'planishib bu haqda gaplashishni boshlashdi. Umuman olganda, shifokor Li Wengling sobiq kursdoshlari bo'lgan chat guruhda barcha hamkasblari SARS virusi deb o'ylagani haqida bir-birlariga ma'lumot qoldira boshlaydilar. Ya'ni bir-birlarini ogohlantira boshladilar.
Huanan dengiz mahsulotlar bozorida 7 ta SARS bilan kasallanganlar borligi aniqlashtirilgan. Virusning asosiy yuqish yo'li bemorlar bilan yaqin masofada aloqada bo'lish yoki havo tomchisi orqali yuqadi. Shubhasiz yuqumli va ko'p sonli organ tizimlariga ta'sir qila oladigan boshqacha pnevmoniya paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. Bu SARS virusi deb ham ataladi. Bemorlar kasalxonamizdagi favqulodda holat bo'limida izolyatsiyaga olingan. Hamma ehtiyotkor bo'lishini xohladik. Bu dahshat. SARS virusi qaytdimi? Kasallikning birdan avj olishi koronavirusning boshqa turi hisoblanuvchi SARSning belgisini jonlantirib yuborgan. SARS virusi 2002-2003 yillarda 774 ta odamning umriga zomin bo'lgan. 3 marotaba bu SARS virusi bo'lsa kerak deb xavotirlanishlariga yetarlicha sabab bor edi. Eng birinchisi SARS virusi o'ta yuqumli bo'lgan. Ikkinchidan o'lim miqdorining 10% birmuncha baland bo'lgan. Uchinchidan, yuqishni to'xtatish murakkabligi sababli ko'plab tibbiyot xodimlari SARS virusidan vafot etishgan. Daily xabar bergan kunning o'zida Uxan sog'liqni saqlash komissiyasi kasalxonalarga noma'lum pnevmoniyani davolash bo'yicha shoshilinch ko'rsatma berishadi. Shahrimizdagi ba'zi tibbiyot institutlari noma'lum pnevmoniyaga duchor bo'lgan bemorlarni doimiy ravishda kuzatishmoqda. Agar noma'lum pnevmoniyaga uchragan bemorlarni uchratsangiz, darhol kerakli manbalardan foydalanib ularni davolang. Bu ko'rsatma tamoman kasallik tarqalishini oldini olishdan ogohlantirardi. Ruxsatsiz hech qanday narsa yoki kishilarni davolashga aloqador ma'lumotni tashqariga chiqarishi mumkin emas. Shubham yo'qki, mahalliy hukumat markaziy hukumatga bu vaziyat to'g'risida xabar qilgan. Shunday qilib mahalliy hukumatlar o'sha paytda xalq emas, balki markaziy hukumatga hisobot berishgan. Ular jamiyatdan haqiqatni yashirishda politsiyadan foydalanishgan va ichkaridagi epidemiyani nazorat qilishni boshlashgan. Bu qarama-qarshilik ularni epidemiyaning tarqalishiga to'g'ri safarbar qilingandan oldini olgan. Shifokor Li va boshqa shifokorlar ma'lumotlarni tarqatishda davom etishadi. Ehtiyot bo'ling. Bizning WeChat guruhimizni taqiqlab qo'yishdi. So'nggi yangilikdan biri koronavirus infeksiyasi borligi tasdiqlandi va uni turini o'rganyapmiz. Iltimos, bu haqda dunyoga ovoza qilmang. Oilangiz va sevgan insonlaringiz ehtiyot choralarini ko'rishini so'rang. Yaqin orada Xonan dengiz mahsulotlari bozoriga xarid qilish uchun bormang. O'ylashimcha, bu ma'lumotni tarqatishni boshlashgan shifokorlar guruhi aslida kursdoshlar bo'lishgan va Uxandagi universitetda birga tahsil olishgan. Ular WeChat guruhida dahshatli yangi virus haqida ma'lumotlar qoldirishadi. Unda siz bu holatda qanday yo'l tutgan bo'lardingiz deb so'rashgan. Bu esa Xitoyda xavfli vaziyat hosil qilgan. O'ylashimcha, o'shanda Uxandagi mahalliy amaldorlar bu ma'lumotni yashirishgan. Keyinchalik esa buni tan olishgan. Uxandagi shifokorlar bu haqida gaplashib turishganida, ularga ochiqdan-ochiq og'izlarini yumib yurishlarini aytishadi. Ular esa buni sir tutishadi. Shifokor Li va uning hamkasblari Uxan politsiyasi tomonidan so'roq qilinadi. Jamoat xavfsizlik organlari tomonidan olib borilgan tergov va tekshirishdan so'ng qonunga ko'ra 8 nafar tartibbuzar ushlangan. Politsiya endilikda yolg'on xabar to'qib tarqatgan va ijtimoiy tartibni buzganlarni aniqlab, ularni jazolaydi. Shifokor Li kasalxona ma'muriyati tomonidan jazolanadi. Hatto uni politsiya olib ketib urushadi va xabarlarni tarqatish mumkin emasligini aytishadi. Uning bu harakatlari esa albatta kommunistik partiyasiga yoqmaydi. Agar sen bu xavfli virus haqida dunyoga aytadigan bo'lsang, birinchi navbatda seni tilingni tiydirib qo'yishadi deb qo'rqitishadi. Shifokor Wu Qiang bu ishi uchun allaqachon ishidan ayriladi. U hukumatga qarshi fikr bildirishda davom etib, virus haqida bilganlarini ochiq-oydin aytadi. Ular asosan haqiqatni yashirishgan. Bu ma'lumotni jamiyatdan berkitish yuqumli kasallikning tarqalishiga sababchi bo'ldi. Bu juda yomon. Bu fikrda jon bor. Bilasizmi, ular 2 hafta balki 3 hafta yo'qotishgandi. Chunki bu fikrni aniqlab, uni tekshirguncha ko'p vaqt ketgan. Xitoyda esa
Bu siyosiy ma'lumot ustidan nazorat qilishni yo'qotib qo'yishgani sababli ular vaqtdan yutqazishgan. 4 haftadan keyin Xitoy dunyo sog'liqni saqlash tashkilotiga yuqumli kasallikka uchraganlar haqida ma'lumot beradi. Bu yomon alomat edi. Yanvar oyi boshlarida millionlab xitoyliklar o'z oilasi bilan yangi yilni nishonlash uchun tayyorgarlik ko'rishayotgandi. Ayniqsa virus tarqalishi uchun eng xavfli payt bo'lgan. Eng yomoni virus Xitoydan tezlik bilan butun dunyoga tarqalgani. Yangi yil paytiga to'g'ri kelgan. 100 millionlab odamlar boshqa mamlakatlarga sayohat qilish davomida albatta ular Xitoyda to'xtab o'tishadi. Dunyo bo'ylab ko'p sonli migratsiya sababli virus tarqalishining dahshatli payti bo'lgan deb o'ylayman. Terrible time for this virus outbreak to happen. Melburnda yashovchi Avstraliya rezidenti Ying Wang oilasi bilan Uxanga borishga tayyorgarlik ko'rishayotgan paytda yuqumli kasallik tarqalgani haqida eshitib qoladi. Melburndagi Rojdestvo bayramidan 2 kun oldin Uxandagi jiyanim menga video jo'natdi. Bu videoda SARS virusiga o'xshagan pnevmoniya borligi ko'rsatilgan edi. Shunda men jiyanimdan sayohatni bekor qilishim kerakmi deb so'ragan edim. Yanvar oyining 1-chi haftasigacha kutdik. Keyin esa Uxandagi mahalliy hukumat bu kasallikni nazoratga olishgani haqida rasmiy e'lon berishdi. Shundan so'ng men o'zimni xotirjam his qildim. Va biz tez orada jo'nab ketdik. 9 yanvar sanasida Ying Wang va uning oilasi Uxanga yetib kelishadi. O'sha kuni dengiz mahsulotlari bozoriga borgan 61 yoshli erkak birinchi bo'lib koronavirusdan vafot etadi. Uning o'limi 2 kun davomida sir tutiladi. Yanvar oyining boshida kasallik tarqalishining ayni payti bo'lgan. Bu paytda Uxan va Xubeyda yillik siyosiy uchrashuvlar o'tkazilayotgandi. Birinchi o'lim 9 yanvarda sodir bo'ladi. Bu haqda 11 yanvargacha e'lon qilishmagan. 11 yanvardan keyin o'lganlar va aniqlangan kasallar haqidagi ma'lumot paydo bo'lgan. Raqamlar umuman olganda o'zgarmagandi. Mahalliy hukumatlar siyosiy aloqalar sababli haqiqatni yashirishgan. 22 yanvar virusdan kasallanganlar soni 440 ta, vafot etganlar 9 ta. 22 yanvar sanasida hukumat Beijingdagi press-konferensiyada vaziyat jiddiy ekanligini oxiri tan oldi. Virus boshqa shaklda bo'lishi mumkin va epidemiya uzoqroq tarqalish xavfi ostida. Hozirda bahor festivali yaqinlashmoqda. Bu paytda aholining harakatlanishi tezda oshib boradi. Bu esa xavfli epidemiyani tarqalishini kuchaytiradi. Nazorat qilish va oldini olishni qiyinlashtirib yuboradi. Biz ahamiyatsiz deb qaramasligimiz kerak, balki juda ham ogoh bo'lishimiz kerak. Sirli koronavirusdan 9 ta odam o'lgan va uni 440 ta odam yuqtirib olgan. Xitoyliklar yangi yil davomida uni tarqalishini to'xtatish uchun ishlashmoqda. Adashmasam, 22 yanvar, chorshanba kuni edi. Yomon xabar tarqalishni boshladi. Xitoy rasmiy yangiliklarda ular umid qilishganlardan ko'ra ahvol yomonlashayotganini xabar berishdi. Ertasi kuni taxminan soat 10 larda uyg'ondim. Kutilmaganda dadam menga qo'ng'iroq qildilar. Hozir biz tashqariga chiqa olmaymiz. Uyimizdan tashqariga chiqa olmaymiz deb takror va takror aytdilar. Xitoyning Uxan shahrida bugun ertalab o'limga sabab bo'luvchi yangi virus tezlik bilan rivojlanmoqda. Barcha jamoat transporti, avtobuslar, poyezdlar, paromlarning harakatlanishi to'xtatildi. Hukumat koronavirusni tarqalishini to'xtatish uchun kurashmoqda. I mean,
Nazarimda hukumat butun Xubey provinsiyasini berkitishga qaror qilishgandi. Ularga provinsiyadan chiqib keta olmaysiz deb aytishadi. Ayni paytda hamma buning katta muammo ekanligini juda yaxshi bilishdi. Uxanga kirish berkitilgandi. 23-yanvarda Xitoydan kesib o'tadigan samolyot uchishlari ham berkitildi. Bu zamonaviy tibbiyot tarixida ko'z ko'rib quloq eshitmagan voqea edi. Biz nima qilishni bilmay qoldik. Bu katta fojia edi. O'sha kuni Uxan shahri berkitilganligini bildim va o'zimni juda yomon his qildim. Darrov yegulik to'g'risida xavotirlana boshladim. O'sha kuni hamma ishlarimni to'xtatdim. Rasmiy yangilikni bilish uchun hammaga xabarlar jo'natdim. Bu e'lon qanchalik jiddiy ekan, shuni bilmoqchi edim. Yanvar oyi oxirida Uxan kasalxonalari zo'r berib harakat qilishayotgandi. Va tibbiyot xodimlari juda yomon ta'sir ostida edi. Boshqa chida olmayman. Yo'q. Boshqa yashashni xohlamaymiz. O'zingizga qarang. Bu yerda nima qilishimizni xohlaysizlar? Bo'ldi, tinchlaning. Tinchlaning. Bemorlarni davolamaymiz. Ularni olib ketinglar. Vafot etganlarni olib ketinglar. Yaxshi, meni o'ldiringlar. Bu yerdan chiqarib, uyimga kechga ruxsat beringlar. Muammo yaratmayapman. Bu yerda ko'plab odamlar yotishibdi. Nima qilishim kerak? Men boshqa chida olmayman. Bemorlarning ahvolini qara. 24-yanvar, Xitoyda kasallanganlar soni 830 ta, vafot etganlar 25 ta. Bemorlar soni ortishi bilan hukumat bir hafta ichida ikkita yangi kasalxonaning qurib ochilishini rejalashtirdi. Hatto Xitoy hukumati bir nechta shaharlarni berkitdi. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti bu hali global muammo emasligini aytdi. Shunday qilib, butun dunyo yanvar oyida paydo bo'lgan bu epidemiyani va odamlarni juda xavotirlanishayotganini diqqat bilan kuzatishdi. Ko'plab ekspertlar bundan xavotirlanishdi va bu haqida ertaroq xabar berishdi. O'ylashimcha, odamlar Ebola virusi bilan sodir bo'lgan voqeani eslashgan bo'lsa kerak. Shunda ular kechiktirmasdan odamlarning hayotini saqlab qolish muhim ekanligini tushunib yetishdi. Avstraliyaning Viktoriya shahrida koronavirusning birinchi alomati aniqlandi. Ikkita kasallangan odam borligini e'lon qilishdi. O'sha zahoti Avstraliyadagi birinchi kasallik belgisiga tashxis qo'ydik. Virus qanchalik muhim ekanligini bilishni xohladik. Muhim kashfiyotlardan biri Avstraliyalik olimlar birinchi bo'lib laboratoriyada virusni izolyatsiyaga olishdi. Yaxshi, aniq o'syapti. 30% dan boshlandi. Shunday qilib 3 marotaba bo'ldi. 1000 marotaba kuchliroq. Ajoyib. O'sishda davom etyapti. Uddaladik. Ajoyib. CIR olimlari eng maxfiy laboratoriyasida virusni o'stirishni boshlashadi. O'limga sabab bo'luvchi patogenni saqlashmoqda. Virus qanchalik xavfli ekanligini bilmaymiz. U odamlarni o'ldirishini bilamiz, lekin qancha odamni o'ldirishini aniq ayta olmaymiz. Virusning qaysi tomoni odamlarni o'ldirishini aniq bilmaymiz. Hozir ehtiyotkorlikning eng yuqori darajasi haqida gapiryapman. Bizning xodimlarimiz odatda maxsus kiyimlarda taxminan 4 soat ishlashadi. Yuqori o'zgaruvchan mikroblar bilan ishlashni tasavvur qilishni o'zi dahshatli.
Eng muhim narsa shuki, biz virusni ko'proq o'stirish orqali uning biologik tuzilishini va kasallikni qanday tug'dirayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Laboratoriyada aynan shuni ustida ishlayotgan edik. Virusni ishlab chiqarganimizdan so'ng ularni sasiq ko'zan hayvonida sinab ko'ramiz, chunki uning nafas olish tizimi insonnikiga juda o'xshash. Bu g'oya bilan uning qanchalik ta'sirchanligini bilib olish mumkin bo'ladi. Chunki buni bilish biz uchun muhim. Agar infeksiya haqida yaxshi bilmasak, vaksina qanday ishlashini umuman bila olmasligimiz mumkin. O'ylashimcha ertaga tayyor bo'ladi. Xitoyda infeksiya bilan kasallanganlar soni tezlik bilan ko'tarilishi aholining hukumatga qarshi g'azablanishiga sabab bo'la boshladi. Aytish mumkinki, Xitoy fuqarolarining 900 milliondan ko'prog'i o'tgan oyda Uxan pnevmoniya vaziyatidan norozi ekanligini bildirishgan. Kuzatishlarimga ko'ra, bu norozilik darajasi o'tgan 8 yil ichidagi teng yo'g'i hisoblanadi. Ular Uxan mahalliy hukumatining epidemiya davridagi samarasiz harakatidan, Uxan aholisini shahardan chiqarmasligidan g'oyatda norozi bo'lishgan. Mahalliy tibbiyot institutlarining hech narsa qila olmasligi aholini ulkan xavf bilan yuzma-yuz qilib qo'ydi. Bu esa xavfli vaziyat edi. 30-yanvar, Xitoyda kasallanganlar soni 7736 ta, vafot etganlar 170 ta. Hukumat virusni tarqalishini to'xtatishga juda katta harakat qilyapti. Uxan shahri Xitoydan uzilib qolgan. Virusning markazi qanday ahvolda ekanligini ko'rish uchun Xubey provinsiyasiga borishga qaror qildik. Biz Xubeyga yaqinlashib borarkanmiz, unda ko'rdikki, yo'llar berkitilgan. Bu juda ham jiddiylashmoqda. Haqiqatan, dahshatli kinoga o'xshaydi. Politsiya barcha mashinalarni yo'llarga qo'yib tashlashgan. Bu haqiqatan bu chegara yo'li. Politsiya bizga ichkariga kirishimiz mumkinligini, biroq qaytib chiqa olmasligimizni aytdi. Arvoq shahar bo'ylab yuryapmiz. O'ylashimcha shaharda hech kim yo'q. Do'konlar, eshik va derazalar yopiq. Bahor festivali davomida bu yerda odatda mushakbozlar, oilalilar, yoru birodarlar to'planishib birgalikda ovqat tayyorlashib nishonlashardi. O'zlarini baxtli hisoblashardi. Buni o'rniga esa o'lim egallagan. Haqiqatan bu dahshatli. O'tgan hafta davomida infeksiyaga chalinganlar soni tezlik bilan ko'payishidan keyin Xitoydagi koronavirus yuqumli kasalligi global muammo ekanligi e'lon qilindi. Deyarli 18 ta mamlakatlarda kasallanish kuzatildi. Avstraliya esa 9-inchi bo'lib turibdi. Ayni paytda uyda o'tirib reportaj tayyorlayapman. Koronavirus o'chog'i hisoblanuvchi Xubey provinsiyasidan qaytsangiz, hamma sizga karantinda bo'lishingiz kerakligini aytadi. Birinchi hafta ularga buni oshkor qilolmaysiz. Bu esa albatta achinarli hol. Bu Beijing shahri. Derazamdan qarasam, o'lik shaharga o'xshaydi. Chunki ko'chada odamlarni zo'rg'a uchratasiz. Bu yerdagi do'stlarim tashqariga chiqishni xohlashmaydi. Chunki koronavirusni yuqtirib olishdan o'lgudek qo'rqishadi. Xitoydagi katta shaharlarda ham shu holat kuzatilyapti. Koronavirusni to'xtatish uchun hukumat keskin harakatlar olib bormoqda. Xitoydan kelgan xorijlik fuqarolarni
mamlakatga kirishi taqiqlab qo'yildi. Bu kasallikni nazorat qilish yo'li deb o'ylayman. Bu holat yana uzoqroq davom etishini xohlaymiz. Sayohatlarning taqiqlanishi ko'p iqtisodiy ahamiyatga ega degan fikrdamiz. Taqiqlarni olib tashlashga qaror qilamiz. Lekin bu holatni uzoqroq ushlab turish bizga kasallikni nazorat qilishimizga imkon beradi. Yuzlab avstraliyaliklar Xubey provinsiyasida qopqonga tushib qolishgandi. Bu oynamdan tashqaridagi manzara. Bugun haqiqatdan ajoyib kun. Lekin biz tashqariga chiqa olmaymiz. Bu 6-ko'chadagi markaziy bog'. Uyda qolib ketganimiz ozgina achinarli. Haqiqatan ham yomon kun bo'lishi mumkin. Haqiqatan mahalliy hukumatdan savollarimga javob berishlarini istayman. Qanchalik darajada yomon? Bu pandemiya qanchalik jiddiy? Infeksiyaga chalinganlar va qurbonlar soni ko'payib borayotganini ko'rib turibmiz. Qiziq. Kim menga buni hammasini tushuntirib bera olar ekan? Yana bilmadim. Men buni dunyoni tugashi deb o'ylayapman. Bu meni fikrim. Yana bilmadim. Hammaga salom. Bugun 6-fevral, payshanba kuni. Bu yer arvohlar shahri markazi. Odamlarni 1 milliondan ko'prog'i berkinib olishgan. Yomg'ir yog'yapti. Bugun yomon kun. Bugun qurbonlar soni 545 taga yetdi. Tumanimdagi kasalxonada 16800 ta odam bor. Bu yerdan qachon ketishim haqida DFAT javob berishini kutyapman. O'ylaymanki, tezda bu xabarni qabul qilaman. Avstraliyalik Tim Maklin Uxan shahrining chekkaroq qismida og'ir ahvolga tushib qolgan. Avstraliyaga kelish uchun turmush o'rtog'iga viza olishga harakat qilyapti. Men bilan bog'lanishdi. Hozirgina go'shakni qo'ydim. Ular turmush o'rtog'im keta olmasligini aytishdi. O'zim yolg'iz ketishim mumkinligini aytishyapti. Biroq usiz ketmasligimni ularga tushuntirdim. Bu dahshat. Juda ham qo'rqinchli. Hozir kasalxona tashqarisida odamlar navbatda turishibdi. Bizni esa ularni yaqiniga ham yo'latishmayapti. Odamlar yo'laklarga yiqilib tushyapti. Qanchalik yomonligini bilib turibman. Bu yerdan ketishni xohlayman. Bilsangiz, bu yer dahshatni o'zginasi. Ular uyimiz tashqarisini dezinfeksiya qilishyapti. Mahalliy kengash tashqariga chiqib, odamlarni uylarini atrofiga kimyoviy moddalar sepishyapti. Bu infeksiyani yo'qotish uchun qilishyapti deb o'ylayman. Uyumdan 20 metrcha narida tez yordam mashinasini ko'rdim. Ular infeksiyaga chalingan ayolni olib ketishdi. U bilan o'g'lini ham olib ketishdi. Bir kundan keyin o'g'li qaytib keldi. Uning ahvoli joyida edi, lekin ayolni boshqa qaytib ko'rmadim. Bilasizmi? Odamlar karantin paytida inson huquqlari paymol bo'layotganini ko'rishardi. Xitoyda bu holat juda ham ko'p kuzatilyapti. Lekin Avstraliya va boshqa mamlakatlarda esa yo'q. Bu esa albatta katta muammolarni keltirib chiqaradi. Yo'q, tegmay, qo'y boring. Yo'q, tegmay. Hukumatning qattiq choralar ko'rayotganligi to'g'risida videolar paydo bo'la boshladi. Yo'q, istamayman. Qo'y boringlar. Istamayman. Oilani to'rtta a'zosiga kuch ishlatyapti.
Qana, bola qolinglar, chiqinglar. Suratga olish mumkin emas, ketinglar. Nima qilyapsizlar? Meni yolg'iz qoldiringlar. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Xitoyda rasmiylar odamlar tashqariga chiqmasligi uchun ular yashaydigan binolarning chiqish eshiklarini payvandlab berkitib tashlashdi. Hoy, qaranglar. Ular nima qilishyapti? Eshikni payvandlashyaptimi? O'rtadagi eshikka qaranglar. Bu dahshat-ku. Ular nima qilishyapti? Dahshat. Odamlarni tashqariga chiqarmaslik uchun eshikni payvandlashyapti. Keyingisi 6-chi blokdagi uy bo'ladi. Bu virusga chalinishdan qo'rqyapman. Mendan 100 metrcha narida kasalxonalar bor. Ular ham kasallar bilan to'lib bo'lgan. Kasalxonaga kirayotgan odamlarni ko'rdim. Kasalxona tashqarisida odamlar zambillarda dumalab yotishganini ko'rdim. Bu tashvishli holat. Kasalxonalar odamlar bilan to'la. Tibbiy buyumlarimizni tugatib bo'ldik. Shaxsiy himoya vositalari endi yaroqsiz ahvolda. Shifokorlarning hammasi kattaroq kasalxonalarga ketib bo'lishgan. Ular yomon ahvoldagi kasal odamlarni kemaga ortib, Uxanga olib borishyapti. Hozir Uxan kasalxonalari ham to'lib bo'lgan. Ochig'i, bu yerda qolishdan qo'rqyapman. 6 fevral Xitoyda kasallanganlar soni 28060 ta, vafot etganlar 564 ta. Fevral oyining boshigacha virus 25 ta mamlakatda paydo bo'ldi. Xitoy tashqarisida 216 ta holat aniqlandi. Virus Xitoy tashqarisida sayohat qilib yuribdi. Infeksiyaga uchragan odamlar kasallikning ilk bosqichida bo'lishi mumkin. Bu paytda kasallik belgilari o'zini namoyon qilmaydi. Ular samolyotda sayohat qilishyapti. Bu bilan kasallikni tarqatishyapti. Albatta buni ular o'zlari bilmagan holatda qilishyapti. Xitoyda infeksiyalar 10% yoki undan kamroqni tashkil qiladi deb o'ylayapmiz. Biz Xitoyda 50 ming infeksiyaga chalingan odamlar borligini taxminan hisoblab chiqdik. Bu esa rasmiy kasallanganlar miqdoriga qaraganda ko'pchilikni tashkil qilyapti. Ikkiyuzta avstraliyalikka qaraganda deyarli 4000 ta yo'lovchi Yaponiyaning kema bortida bir kun karantinda bo'lishgan. Ertasi kuniga ularni bir kechaga izolyatsiyaga olishadi. Ba'zi yo'lovchilar bundan xavotirlana boshlashadi. Sayohat kemasi yuqumli kasallikning tarqalishiga yordam beradi deb o'ylaymiz. Sayohat kemasida ko'plab kasalliklarni yuqtirib olishingiz mumkin. Bu esa mamlakatda kasallik avj olishiga turtki bo'ladi. Eng yomon yangilik, koronavirus kasalligidan o'lgan odam bu yuqumli kasallik haqidagi birinchi ogohlantirish bo'lgan. Xitoyda senzorlar xavfli virusga chalinganlar haqida hukumatdagilarga xabar berish uchun ishdan keyin ham ishlashmoqda. Jamiyat shifokorlikni Xitoyning diyonatli insoni deb tan olishdi, chunki u birinchi bo'lib haqiqatni aytgandi. U minglab odamlarning hayotini saqlab qolgan bo'lardi. Xitoyning ijtimoiy media vositalarida bu haqida ochiqdan ochiq e'lon qilina boshlandi. Hukumat yig'ilishlar o'tkazdi. Unda shifokorlar haqiqiy qahramon ekanligini va ular o'z ishlarini bajarishda davom etishlari kerakligini bot-bot takrorlashdi.
Jamiyat shifokor Lini Xitoyning diyonatli insoni deb tan olishdi. Chunki u birinchi bo'lib haqiqatni aytgandi. U minglab odamlarning hayotini saqlab qolgan bo'lardi. Ammo hukumatning bu siyosati orqali bularning barchasi yashirildi. Ishonamanki, jamiyat uni eslash orqali hukumatga o'z noroziliklarini bildiradi. Bunga to'liq ishonaman. Qurbonlar soni SARS virusi qurbonlar soniga nisbatan oshib ketdi. 9-fevral Xitoyda kasallanganlar soni 37251 ta, vafot etganlar 812 ta. Biz bu yerga qancha bemorlarni sig'dira olamiz? Qo'limizdan kelmayapti. Nima qilishimizni ham bilmayapmiz. Nima kasallar shu yerda yotishadimi? Ko'pchilik bemorlar yerda yotishibdi. Bo'sh joy ham qolmagan. Ertalabdan beri 3 ta jasad hali ham bu yerda yotibdi. Ularni ba'zilari tunda vafot etishgan. Lekin hozirgacha ularni hech kim nazorat qilgani yo'q. Hamma shifokor va hamshiralar mana shunday holatda ishlashyapti. Bizga tezkorlik bilan yordam kerak. Ahvol juda ham og'ir. Shifokorlar ham, hamshiralar ham yordam berishga ulgurishmayapti. Bu vaziyatdan keyin Xitoy rahbari kasalxonaga hukumat a'zolari bilan birga tashrif buyurdi. Salom. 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 Bu vaziyat qo'lib berib ko'rishmaslikni taqozo etmoqda. Biz jasur bo'lishimiz kerak. Albatta buni yengib o'tamiz. Albatta. Hammasi yaxshi bo'ladi. Vahimaga berilmaymiz. Xitoy rahbari haqiqatdan nazorat qilishni yo'qotib qo'ydi. Endi esa buni ortga qaytarishga harakat qilyapti. Agar u buni uddalasa, virus tarqalishini oldini olgan bo'lardi. Bunga erishish uchun balki 2 yoki 3 yil ketar. Xitoy rahbarining dushmanlari bu holatdan unga qarshi foydalanishi mumkin. Odamlar bu yo'l bilan Xitoy rahbarining o'ziga va uning boshqaruv uslubiga o'z noroziliklarini ko'rsatishdi. Bu Xitoy rahbariga jiddiy do'q popsa bo'lganiga aniq ishonaman. Uning asosiy kuchi xalqparvarlikka asoslangandi. Biroq endi u bu kuchini partiyada yo'qotadi. Avstraliyaliklar hali ham Xitoyni koronavirus epidemiya markazida ushlab turishgandi. Bugun tunda ular Darvinga uchadigan qutqaruv samolyotiga chiqish uchun tayyorgarlik ko'rishyapti. Xotinim uchun ham samolyotda joy topildi. Endi bugun yarim tunda jo'nab ketamiz. Aeroportga yetib olishimiz uchun taxminan 3 yoki 4 soat ketadi. Avval bizni tekshirishganidan so'ng ketamiz. Bundan juda ham xursandman. Endi bu yerdan ketamiz. Ochig'ini aytsam, uyga ketishni sabrsizlik bilan kutyapman. Yaqin orada albatta bu yerdan ketamiz. Bugun Uxandagi oxirgi kunimiz. So'nggi 2 hafta davomidagi eng uzun sayohatimiz bo'ldi. 2 haftadan oshiq karantinda bo'ldik. Ertaga aeroportga boramiz va nihoyat Avstraliyaga qaytyapmiz. Men uchun hali ham bu tushga o'xshaydi. Aeroportga ham yetib keldik. Hozir biz kuzatish postidamiz. Soat 2:30. Bolalar hali ham uxlashgani yo'q. Juda ham charchaganmiz. Yarim soatdan so'ng esa bizni pasportlarimizni tekshirishadi. Ko'plab qog'ozbozliklar, tekshiruvlar, savollar odamni asabiylashtirib yuboradi. Hamma juda ham charchagan. Qani ketdik. Bu yerdan ketamiz. Tim Maklin samolyotda emas. Karantin nazorati tufayli aeroportga ketish uchun hech qanday transport topa olmadi.
U hali ham Xubey provinsiyasida edi. Haqiqatan jahlim chiqyapti. Bu yerda taxminan 1300 ta odam o'ldi. Politsiya xonadon eshiklarini taqillatib, odamlarning haroratini o'lchashyapti. Agar harorat ko'tarilgan odamni topsa, hech narsa deyishingizga ulgurmasingizdan sizni olib ketib, kasallar orasiga qo'shib qo'yishadi. Yaxshi ham biz karantinda emasmiz. Nima qilishni bilmayapman. Odamlar eshigingizni taqillatib, sababsiz ravishda sudrab olib ketishlarining o'zi qandaydir bir dahshat. Buni hatto tasavvur ham qila olmayman. O'ylaymanki, tez orada bu yerdan ketaman. Ayni paytda yangi koronavirusdan o'lganlar soni qancha foizni tashkil qilayotganini bila olmayapmiz. Taxminiy hisob-kitoblarga ko'ra 2%, balki 1% yoki undan kam foizni tashkil qilyapti. 300 million odam infeksiyaga chalingan, ko'plari bundan vafot etishyapti. Ispaniya grippi ham ko'pchilik insonlarni umriga zomin bo'lgan, lekin qurbonlar soni 1% ga qaraganda kamroq bo'lgan. Kasallanganlar soni esa baland bo'lgan. Yordam beringlar. Onam o'lyapti. Tezroq yordam beringlar. Qo'limdan hech narsa kelmayapti. Qo'limdan hech narsa kelmayapti, iltimos. Yordam beringlar. Qo'limdan hech narsa kelmayapti. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti bugun ertalab koronavirus terrorizmga qaraganda global muammo ekanligini ma'lum qildi. Virus terrorist harakatiga qaraganda katta kuchga ega. Bu haqiqat. Hamma bu virusga jiddiy qarasin. Bu har bir mamlakatning xavfli dushmani. Buni unutmasligimiz kerak. Ogoh bo'lishimiz kerak. Biz yuqumli kasallikni qanday rivojlanayotganini, qancha odam kasallikka chalinganini va yana qanchasi bu kasallikdan o'lganini bilmaymiz. Virus aynan qanday kuchayotganini hali bilmaymiz. Qancha odam bu kasallikdan emas, balki boshqa kasallikdan o'lishayotganini ham bilmaymiz. Bu esa juda ham xavotirli holat. Biz bu virusni faqat odamdan odamga o'tayotganini bilamiz. Bu esa dunyo bo'ylab tarqalishiga sababchi bo'lyapti. Undan boshqasini bilmaymiz. Dunyo sog'liqni saqlash tashkiloti Janubiy Koreya va O'rta Sharqda kasallanganlar ortishi mumkinligi to'g'risida ogohlantirmoqda. Yaponiyadagi sayohat kemasida avstraliyaliklar orasidan kasallarni ham aniqlashdi. 23 fevral, dunyo bo'ylab kasallanganlar 78811 ta, vafot etganlar 2462 ta. Bu yoqqa nima bo'lishini bilmayman. Yana qancha vaqt bu yerda bo'larkanman. Men atrofimda kasallangan odamlar juda ham ko'p. Men ulardan berkinyapman. Buni ko'rishga boshqa toqatim yetmaydi. Nima qilishni bilmayapman. Uyiga ketamanmi, yo'qmi? Bu ham mavhumligicha qolmoqda.